kit diyor. Kitap okuyduğun kızla kalem var kendi. Kız kalesiz. Kitap okuyduğun kızla kalem var kendi. Kitap okuyduğun kızlar var. Benimce kitap okuyduğun gitler bu borsa gerek. Şimdi yetemem de. Hazır gibi ayıttı. Online nashrle. Audio kitapla gel. İnternetle götüp getirgenim. Şen yettim de. Ben uzun ham nashrlik bölümü de. Ve kitap dükkanı dişliyim. Şengi soradım sizden. Çünkü kızımda başka bir korunu getirdiniz de. Kolizdeki meşgi kitabım bizim nashriyatımızda çap edilgen. Yok he. Menge bunu bir duganım tavsiye kıludu. Çünkü harit kılgendim. Bir günde 70 tepetini okup koyun mu? Demek kızgarlı kitabı gendi he? Cüde cüde kızgarlı. Kıvatken işlerimiz adamlığı yok otken bizi. Bundan bizi kursamız. Hay etkençim. Ben ismim Sardar. Malika. Ha, ketyapsiz mi? Ha, avtobusim kelib qoldi. Ha, uyga shoshotgan qizga o'xshaysiz. Shunaqa desa ham bo'ladi. Kechirasiz. Eng faol mutolaachilarimizga har oy sovg'alar ulashayotdik. O'shanga nomeringizni berib ketsangiz, balki sizga ham sovg'a beramidik. Mayli, sog' bo'ling. Uzura. Assalomu alaykum onajon. Yaxshi turibsiz. Alaykum assalom. Nimalar qilasiz ona? Voy, nima ham qilardim. Ha, bilasan-ku, uyda kelin bo'lmagandan keyin hamma ishlar o'zimga qolib ketgan. Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Ha, tinchlikmi? Rasa xursansan? Anchadan beri siz xohlagan ish bo'ldi onajon. Voy, men anchadan beri nimani xohlagandim, ha? Eslab ko'ring. Ha, ya. Vay, oğlum, men axir kelin olishni xohlagandim. Vay, nohotgina olalarim Alloh yetib borgan bo'lsa ya. Vay, meni tosh yurak o'g'limni qalblari yumshadi. Vay, nohotki. Jangchara tosh yurak demi, onajon. Ha, nima de? Axir 3 yildan beri sovchilikka yuraverib, go'shlarim yedirilib ketdi-ku. Ko'nglimda qizni topgan deyman. Muhimi uyam kitap sever kız eken. Vay. Vay, uzun mu kitap kan oğlum ha? Ha, hayır deyken, uşan kitap sever kız. Uşan ge, halalarımı alıp, tizra soğuçluya gibi bar bir şeyle duydum anacan. Vay, elbette bar hamız. Sen ayta senin bize yok diyemiz hem oğlum. Zor bulardı onu. Vay. Cüde sos. Rahmet. Bir muhakkak kıldırdı onu. Vay oğlum, şunaki şirin avukat kıyam ben. Tez bir kıyam. Bol. Şunaki zor jarkop var. Kes üzeme, birge avukatlanamız. Mana shu uy onajon. Shu uy? Adashmayapsan? Yo'q, nima qildi? Sen aytganmiding Xusnora? Voy, opa, nimagandi? Voy, hey, bunga ering nimadir kina? Ha, kuyovim nima deydi? Ikki dunyoda ham rozi bo'lmaydi-yu. Voy, opa, qo'yavering. Eng muhimi o'g'limga mashhur uyi xonadonni qizi yoqdimi bo'ldi. Insonlari yaxshi bo'lsa bo'ldi. Menga qara, teng-tengi bilan degan gap bor. Tushundingmi? Ha, o'sha qizga ham aytdingmi? Hammasini tushuntirdingmi?
Ondan keyin balan dorga osilmagin. Bo'yning og'rib qoladi, oyoqlaring qolib qoladi, demadingmi? U qiz bilan o'zi bir martagina ko'rishdim. U ham o'zi bekatdi. O'zi tayini bormi bu o'g'lingni? Ha, u qiz bilan bir marta ko'rishdim dedi. U qiz bu o'yni kelinimi, yo'q qizimi, uni ham bilmasa, ha bir ko'rishdi, sev qolganmiş. Qara, ha bu nima degan gap, ha? Sora. To'g'ri aytasiz, opa. Ish qilib bu xonadonni qizi kelinmasmi-ka? Qizmi, kelinmi? Ha, oldin anig'ini bilmaydi, voy tayining bormi o'zi bilan bo'ladi. Alloh o'zi sharmanda qilmasin-da. Xolajon, onajon. Kirib gaplashib ko'ringlar. O'tdi gumon qilmasdan. Keyin shunga qarab bir maslahatlashamiz. Ha, bo'pti, Xusnora. Tusha qolinglar qani. Yuring, opa. Mayli, bismillah deb kiringlar. O'g'lim, sen ko'chani boshda kutib turgan. Ha, chetroq qo'yaman işte. Voy, xush kelibsizlar. Yaxshi keldilaringizlarmi? Qadamlaringizga hasanatlar bo'lsin. Rahmat. O'zingiz yaxshi yuribsizmi egachi? Uydagilar yaxshi yurishibdimi? Rahmat. O'zlaringiz yaxshimisizlar? Rahmat. Biz qizingizni bir ko'rgani kelgandik. Voy, ha. Oldim bularni ota-onalari kim? Yaxshilab tanishib olaylik, avlodlari deganday. Axir, qudachilik, mingilchilik degan gap bor, singlim. Ha, xo'p. Sizlarni yaxshi tushunaman. Men ham qiz chiqarganman, o'g'il uylantirganman. Bunaqa rasm-rusumlarimizni juda yaxshi bilaman. Adamimiz bir kattaroq korxonani rahbarini olib yuradilar. Ha. Haydovchilarding? Ha, xuddi shunday. Men o'zim shu mahallamiz yonidagi bolalar bog'chasida oshpaz bo'lib ishlayman. Voy, qanday yaxshi. Juda yaxshi kasbingiz bor ekan. Qizimiz nima ish qiladilar? Qizim yoshligidan men bilan birga bolalar bog'chasiga borib yurardi. Shu menga havas qilibmi, orzu qilibmi o'qituvchi bo'lishni tanlagan. Hozirda Milliy universitetning til adabiyot fakultetida 2-bosqichda o'qiydi. Voy, qanday yaxshi. Bolalarga ta'lim berish savobli ish. Qizingizni bir ko'rsak bo'ladimi? Ha, mayliki, o'qishda edi-da qizim. Ha, mayli. Unda biz tura qolaylik, bizga ruxsat bering. Voy, o'tirib turinglar, choy olib kelinglar. Yo'q, yo'q, hech ovora bo'lmang. Bo'lmasa biz boshqa safar kelamiz, opa. Boshqa safar kelamiz. O'tiringlar, hozir men tinchlik xotirjamlikni bersin. Shu yerda yaxshi to'ylar bo'lsin. Voy, uzra. Hech xijolat bo'lmang. Tasodifan kelganlaringizga. Yo'q, mayli. Keyingi safar xudo xolisa ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, madu jonisi. Yaxshi o'tiribsiz. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsiz. Keling, o'tiring. Rahmat, yaxshi keldingiz. Zerikmay o'tiribsizmi? Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hojon, yaxshimisiz? Assalom. Yaxshi keldingizmi? Omon esonmisiz? Rahmat. Qani? Voy, borib keldi. Qani opajon, bir duo qiling. Qani, amin. Tinchlik, xotirjamlikni bersin. Shu uyda ham yaxshi to'y tomoshalar bo'lib, yaxshi kelinlar kelsin. Iloh amin. Aytganingiz kelsin. Yaxshi borib keldinglarmi? Bordik. Oddiy oila ekan. Voy, rahmat bo'lsin. Qiz 2-chi kursda institutda o'qir ekan. Oddiygina qiz ekan. Endi institutni bitirgandan keyin o'qituvchi bo'lib ishlar ekan. Ha, yaxshi. O'qituvchi bo'lsa,
Demek bolalarını yaxşı görür. Ha, elbette. Bolalarını yaxşı gördü mü? Könlü ham beğubar. Kısa kılıp aytganda yomon qiz emas. Ne de? Yaxshi insonligiga men kafilman. Ko'zingda skanering bormi sen bolani, a? Bir ko'rib oq kafilman deysan, yaxshi qiz deysan. Juda u darajada emas-u, lekin yuz ko'zidan bilinib turibdi. Ha, bir tomoni to'g'ri. Ota-onasi ham oddiy qora ishchilar ekan. Belki ma'nili, yaxshi oila bo'lishi mumkin. Lekin sizlarni oilangizga to'g'ri kelmaydi. Menda moddiy tomondan ham tengiz emas. Endi opajon, tengimiz bo'lmasa, asta-sekin tenglashamiz-da. Yashang adajonisi. To'g'ri aytasiz. Hoppa. Endi gap bunday. Borib mahalla ko'ydan o'qishidan yaxshilab surishtiringlar-chi. Agar hammasi joyida bo'lsa, to'yini boshlab yuboramiz onasi. Voy, xudo xolasa. Yashasin, rahmat adajon. Lekin aytib qo'yay. Oldi berdi sarpo surug'larni ko'paytirmasdan, qudalarni qiynamasdan kelishinglar. Men yoshlar uchun hamma mebellarni o'zim olib beraman. Bizga kelin xonadonga kelib, yugurib-yugurib xizmatimizni qilib yursa bo'lgani. Onasi bizga ularni mol dunyosi kerak emas. Yoshlarni o'zi mehnat qilib, ishlab, o'zlari oyoqqa turishsin. To'g'ri aytasiz. Agar ortiqcha narsa ko'tarib keladigan bo'lsa, aytib qo'y, qudalaring bilan ham xafalashib qolamiz. Voy. Kuyov, men birinchi navbatda siz qarshilik qilasiz deb o'ylagan edim. Opajon, bundan 5 yil, 6 yil oldin bo'lganida balkim qarshilik qilgan bo'lar edim. Ammo hozir hamma joyda ixchamlashtirilgan sodda to'ylar qilinyapti-ku. Rahmat adajonisi. Bo'lmasa biz xolasi shu yerdaligida institutga borib, surishtirib kelaylik. Ha, mana. Juda yaxshi. Bo'ladigan ishni tezroq bo'ldiringlar. Bu ishni cho'zganning foydasi yo'q. Ha, to'g'ri. To'g'rimi, o'g'lim? To'g'ri. Undan keyin onasi bu ammalarini ham chaqirsak bo'larmidi? Voy, adajonisi. Ha, opa singillarisiz, to'yimiz o'tarmidi? Hali ularni surishtirishlarga birga olib boraman. Yana xafa bo'lib yurishmasin, ha? Ye, yashang, onajonisi. Qani bo'lmasa, onajonisi. Mana opajon kelib qoptilar. Endi bir chiroyli qilib osh damlang. To'g'ri aytasiz. Ha, xo'p, xo'p. Bo'ldi, tushundim. Tushundim. Xo'p, xo'p. Gulnoza. Gulnoza. Ha, adajonisi. Ay, qarak. Xo'p, xo'p, aka, bo'ldi, tushundim, xo'p. Mayda, xo'p, xo'p. Gulnoza. Men ketyapman. Ha, aytguncha. Anu oq ko'ynagimga dazmol urganmisan? Ha, hozir adajonisi. Hozir. Uni menga qara, menga qara. Bugün Anjonga ketyapmiz. Bor narsalarni solib tayyorlab qo'ygin. Oldingiga o'xshab yana chochuvlarim esingdan chiqmasin. Tushundingmi? Xo'p, xo'p. Men ketdim. Ha. Nima? Bugun 7-chi, xayolimdan ko'tarilibdi, adasi. Nima?
yo'qlovga pul tashlab keting bo'lmasam. Nima? Yana qanaqa yo'qlov? Voy, axir qizingizni orqasidan yo'qlab borishim kerak. Yog'li patir, shirinliklar qudalarimga, qizimga sarpo degandek. Ye. Quden to'ydan oldin kelib, aytganlar esingdan chiqdimi deyman de. Ha? Ha, endi ular boy. Biz o'rtahol oilamiz. Bizni xijolat bo'lmasin deb aytishganda. O'tir. Axir ularning birinchi to'ylari bo'lsa, o'zlariga yarasha orzu-havaslari bor. Qilmasak uyat bo'lar. Qizimiz o'shanday ulug' xonadonda baxtli, taxtli yashashi uchun ham qilishimiz kerak-ku. Uf, shu xotinlarni tog'ara sarpa suruvlari tugamadi. Axir shunday qazo odamni qo'l ostida ishlaysiz. A nimaga yordam so'rashga uyalasiz, ha? Ertalabdan asabimni buzmagin. Bu uchinchi to'yimiz bo'lsa, ye, qo'ldan kelgan hammasini qilishdi-yu. Mana malikaga ham eng oldin mebelni qilishdi. To'yanaga. Ammo nonni nima qilish kerak? Sen boshingda bir joyga qo'yib o'ylagin. Beparosat. Boyga balo urarmidi? Siz yaxshilab so'rang. Ha, yo'q demas. Ana shkafda 1 million pul turibdi. Akmal o'g'liga haqiqa edib asrab qo'yganman. Ana shuni ishlat. Boshqa pulim yo'q. Ehe, haqiqaga hali ancha bor. Chillasi chiqaversin, uyog'i bir gap bo'lar. Mana shuna qilib olib borib beraver. Orqasidan yo'qlayver. O'zlaring shuna qilib o'rgatib qo'yasanlarda, keyin biror narsa talab qilsa, molparastga chiqarasanlar. Kerak emas desa ham tashiyurar ekansan-da. Ye, xotin zoti o'zi odam bo'lmasa ekan. Eh, erkaklar ey, sizlar nimani tushunardingiz? Bergan puli 1 millionu vahimasi olamni buzadi. Ko'ynimmi ko'chasi. Assalomu alaykum. Mana yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi kelyapsiz. Sardorjon o'g'lim, yaxshimisiz? Iye. Bu qudang yana tog'ora ko'tarib ketdimi? Ey, men qara. Hiç narsa demaganmiding? Voy, qiziqsiz, adasi. Men hiç narsa deganim yo'q. O'zlari jo'ja birdek jon bo'lishsa. Ha deb qiziga tashmalayveradim. Voy, menga qara. Aytib qo'ygin. Bundan keyin bunaqangi tog'ora sarpa suruq ko'tarib yurmasin. Xo'p bo'ladi. Voy, keling, Qudajon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yana nimalar ko'tarib yuribsiz, Qudajon? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Qudajonsiz. Yaxshimisiz, bolalaringiz yaxshimisiz? Qani, marhamat, kiring. Siz o'zingiz katta yigit bo'lib. Qani, kiring. Keling. Yo'q, to'y ekanda. Qani, ichkariga. Keling. Qani, ilohim. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Gulnozaxon, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Uychilar, qudam yaxshi yuribdilarmi? Rahmat. O'zlaringiz yaxshimisizlar? Rahmat. Tinchmisizlar? Ko'rinmaysizlar? Yuribmiz, mana asta-sekin. Bilolidim bolam? Yaxshimisiz? Gulnozaxon, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Uydagilar yaxshi yuribdimi? Xudoga shukr. Yaxshi kelib qopsizlar. Xursand bo'ldik. Gulnozaxon, bu tog'ora sarpolarsiz kelsangiz ham uyga keratardik. Qaynanam rahmatli, qiz bergan joyga qulluq qilib turaverasan derdilar. Qiz bergan joyga har doim xabar olib turasan derdilar. O'shaning uchun kelaverdik. Bilasiz, sizlar uchun hamisha eshigimiz ochiq. Rahmat. Faqat mana bunaqangi tog'ora, sarposuruq, ortiqcha xarajatlarsiz bemalol shundoq kelaveringlar. Xudoga shukr, hamma narsa bor. Xo'p, mayli, bo'lmasam menga uzr. Meni ozgina ishlarim bor edi. Sizlar yaxshi o'tiringlar. Qudamga albatta salom eting. Albatta. Xo'p. Xo'p. Mana
Malikaxon, kızım, choyingizni olib keling. Ha, uzr, Xudojon, sizlarni ham bezovta qilgan bo'lsak, katta qizimni ham vaqti yo'q edi. Ha. Ammalari ham ishdan javob olisha olmadi. O'zimiz Bilolidin bilan kelaverdik. Voy, xijolat bo'lavermang. Yaxshi qipsiz-da olib kelib. Juda xursand bo'ldik. Keling, Malikaxon. Assalomu alaykum, ayja. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Çarçabim, inanmıyım. Yaşınız siz kızınız. Çiçin yapsın mı? Asam. Aleyküm. Tanışınız da çiçin yapsın mı? Gelin. Çay izleyen bir kıyınca. O'tiribsan mı? Voy. Adajonisi yaxshi keldingizmi? Keldim. Ey xudoyim. Charchamadingizmi? Ne charchayman? Nima gaplar? Yaxshi. Bugun siz yaxshi ko'rgan ovqatni qildim. Kavate qildim, maza qilib kavate yeymiz. Ha, nuchu? Bugun dam olish kunida tuzuqroq ovqat qilishga aqling yetib qopti. Ha. Haligi Pul yok. Tamam. Bu haklı yapırma bence. Çayın var mı? Çayım yok. Su ver. Can kadın. Bitti mi ama onu başlayıp duruyorsun? Doyum. Ahır. Ne mi ahır? Pul yok dedim sanki. Bol, tamam. Sence kadın bana karar. Ben aylıkta işlediğim adamım. Kadın aylıkta. Şunu çıkarsan mı? Bir ayda bir mertte aylığı beredi. Her bar gelimde milyonlar pul vermiydi bana. İşe çıkıp geldi diyene. Sence bir kapılı yok geldi diyenemez. Vay. Düşünüp durup ne? Şu ne sen? Lekin... Lekin, pekin diken geplerini yıkıştır. Bu tarih, paharaların meşgit canım gidip gitti. Yani bunlar sen çıkarıp koygen dursan. Hoynahar. Ha, kuyuyu izi tuğulgen kuna. Ola. Ben seni anayınca köyü bulup rahmetin bir soğuğu gelimi İslami'yim ben. Ana, gördünüz mü? Köyüler şunaka. Kaynanalar alıp gelip verip durmasa daim şunaka kılışadı. O senin için yoklap duruş gerek. Bende pul yok. Kola versin. Erkek kudam tayinle gel. Arşı aldı, verdiler yoktu. Erkek kudangiz ayta veredi. Hatta ise kütüşü mümkün. Bormasak xafa bo'lishadi axir. Men yerdan qotib, nima? Sen folbonmisan? Ha? Bizni olib borgan 100 ming, 200 millik narsamizni ular mensiydi deb o'ylaysanmi? Ha, endi olib borganga yarasha tuzuqroq narsa olib borish kerak-da. Masalan? Kobalt, yo, Lacetti, ha? Voy. Adas, üstümden kuleyapsız mı? Sen hatın ahri payet kurbenge karab ayağı uzatma yapsan. Seni talep isteklerim çöntekteki nahtin gerişi bu mu yaptı? Şunu sana et yapman. Homkelle! Kars kavala kılıp bulsa ham kılışımız gereği de. Menden oldingi to'ydan qarzim bor. Shuni bilasanmi? Endi menga hech kim qarz bermaydi.
Hali olmaganlarimiz ham bor. Yo'q e. Ye, jonimga tegib ketdi. Shu uydan bosh olib chiqib ketsam, qutulamanmi? Yetdi diyorlaring qursin sallani. Voy dadasi. Assalomu alaykum, Sayyorapajon. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Tuzukmisiz? Rahmat, yaxshi. Sayohatlarga yaxshi borib keldingizmi? Ha. Ja, Jahongashda bo'lib ketib qoldingiz, ha? Voy, nimasini aytasiz, Gulnozaxon? Sulton Ahmad masjidi-yu, qiz qalasi deysizmi? Turk oshxonalarinimi? Hammasini mazza qilib tomosha qilib keldim. Bularning barisi insonga shunaqa zavq berar ekan-ki, nimasini aytasiz? Ha, aytgancha Gulnozaxon, to'ylarni yaxshi o'tkazib oldingizmi? Ha, Xudoga shukr, o'tkazib oldik. Rahmat. Eshitishimcha juda boy joyga quda bo'lgan ekansiz. Qiynalib qolmadingizmi? Malika xonam o'rganib qoldilarmi? Voy, nimasini aytasiz, opajonim, nimasini aytasiz? Ha, aytganingizdek, to'g'ri, boy joyga quda bo'ldim. Lekin mashmashasi ham ko'p bo'lar ekan. Hali uni olib kelinglar, hali buni olib kelinglar. Vaqtida bizlarni tengimiz emas sizlar. Biz sizlarga loyiq kela olmaymiz deganimizda qo'ymasdan turib olishgan edi. Ana endi har xil sovg'alar so'rashadimi? Xullas, boshim qotib yuribmanda, opajon. Nimasini aytasiz? Ha, bu boylar to'ydan oldin va'dalarini qop-qop berishadi-yu, lekin to'ydan keyin amalda bajarishmaydi-da. Qani nimalar bo'ldi, bir gapiring-chi? Ha, opa, 3 kundan keyin kuyovim tug'ilgan kuni. Qudam qizimga oning o'g'limga tilla soat olib kelsin deb shart qo'ygan ekan. O'shanga azgina boshim qotib o'ylanib turibman, opajon. Nima qilishga ham hayronman. Ya, toba. A tilla soat dunyoni puli bo'ladi-ku. Ha, Sayyor opa. Hozir mana shu sovg'ani kuyovimga olib bermasam, katta qizim Madinani kuni qizim Malikani ham boshiga tushadi-da. Mana shundan xavotirdaman. Ha, men sizni tushundim. A qarzdor bo'lib qolsangiz, qancha muddatda qaytara olasiz qarzingizni? Ha, katta qizim Madinaga kiriyadigan mashina bilan televizor olgan edim kreditga. 2 oydan keyin mana shu kreditdan qutulaman. Ha, uni to'lab bo'lgach, bankdan yana 7-8 milloncha pul olaman. To'lab bo'ldik hisob. Demak, sizga 2 oyga pul kerak, shundaymi? Ha, shunday opajon. Agar iloji bo'lsa. Men sizga pul berib turishim mumkin, faqat kechiktirmasdan vaqtida qaytarsangiz. Men esa pulni erimga bildirmasdan joyiga qo'yib qo'yaman. Voy, opajon, rahmat. Rahmat, mushkulim oson qildingiz opajonim. Boringizga shukr, rahmat. Rahmat. Voy, Gulnozaxon, menga telefon bo'lib qoldi. Gaplashamiz-a? Xo'p, xo'p opajon. Yaxshi boring. Xo'p, mayli, xo'p. Aha, mayli, xo'p. Qani, Samandar aka? Yo'q, aysa. Qani, marhabat. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Qani, to'rga chiqing aka. Xo'p. Qani, Gulnozaxon? Rahmat. Xush kelibsizlar. Qani, bolam? Topdi bu yerdan odam. Voy, bu qiz bobosini erka toy ekanda, ha? Mani, mani kenja toyim. Aynan. Xush kelibsiz. O'tir. Mana asab toyim bu. Qarashni o'tir aka. Qani Samandar aka, bitta duo qiling endi aka. Alloh amin. Tansiqatli, xotirjam bo'lsin. Bolalarimiz baxtli bo'lsin. Mash xonadonlarda payiz baraka armasin. O'ylagan niyatimizga hammamiz yetdik. Alloh aytsin. Xush kelibsizlar. Samandar aka, yaxshimisiz? Rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishlar bilan charchamay yuribsizmi aka? Yuribmiz, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, Jasur aka? Rahmat, rahmat. Xudoga shukr, ishlab yuribsizmi? Ha, albatta. Bolalar yaxshimi? Xizmatlarni qilib yuribdimi? Ha, rahmat, iroyim, baxtli bo'lishsin. Gulnozaxon, siz yaxshimisiz? Uydagilar yaxshi yuribdimi? Rahmat. O'zingiz yaxshimi? Tinchmisizlar? Rahmat, hammasi yaxshimi? Uydagilar? Rahmat.
Gülalıdın balam, sen yakışı mısın? Yakışı, rahmet olsun. Okuşları yakışı mı? Yakışı. Maladeyiz. Kanda sayın, gülalım. Yakışı. İşte yakışı mı? Malik'e hon kızı. Hadi gülü hiç mi? Tez güne çöylen ol gelin. Konerselen değerli kızım. Malik'e ona kukum, oğunu kukum eyle. Ya, o orası balmak'e. Şimdi balam, tavuk külleriz bile tebrikliyimiz. İlahim. Sağlık, sağlığa farzını da versin. Bizi kuzumuzu kuantara diyen. Buna bir yaşlarına kopunu koruyup yürüyün, oğlum. Şu, bizi arzımız bu seyem soğuklarımız bu arada, oğlum. Şunu kabul kılarsınız. Patça, ben hem sizin tebrikliyim. Bu yaşlarına kırıp yürüyün. Rahmet diyeyim, onun yüzü olsun. Bu bari olsun. Rahmet dedi. Ona soğuk için rahmet o. Lekin bu soğan sizden kabul kılalım. Oğlum, bemalol olavering. Bu bizim ailemiz, hammamizni nomimizdan sovg'a. Muborak bo'lsin. Rahmat aka. Quda. Sizlar o'tirib turinglar, men hozir. Hop, hop. Oyjonisi bu yerda qarab o'tirsin. Hop, bo'ladi. Bunaqa ko'p. Hozir. Ko'p ovora bo'lmanglar. Yo'q, Qudajon. Qalaysan o'zingcha? Yaxshi. Onasi? Jasur aka, meni mutlaqo xabarim yo'q edi bundan. Ey, bu qudang esini yedimi? Ay, nimasini aytasiz? Qon topib olishgan shekilli. Qon topishgan bo'lsa mayliga ha. Ammo kimlardan dur qarz olib qiynalishib yurmasin deyman. Men ham shuni aytamanda. Bu erkak qudammi? Loaqal o'zini shaxsiy mashinasi yo'q. Lekin bularni olib kelgan sovg'alari haliginday Nimasini aytasiz? Sen nima desang degin u. Lekin men hoziroq kirib aytaman. Rahat qo'ying, adajon, sunaq qiling. O'zi yaxshi kayfiyatda shuncha harakat qilib kelishibdi. Qo'ying, kayfiyatni buzmaylik. Bo'lmasam, gaplarimni yaxshilab eshit. Ertaga yo'q. Olib kelgan sovg'asini, pulini qizidan berib olasan. Xo'p. Xo'p bo'ladi, adasi. Berib olaman. Eşik açık eken kim geliyordu? Buyurun opa, selamünaleyküm. Yaxşı mısınız? Canım, yaxşı mısınız? Rahmat. Özü yaxşı mısınız? Düzey misiniz? Ay opa, iki kudanın ortası da çüde sarson bulup kaldım de. Tengi gibi bilemdiken geple, çüde doğru iken. Oy kudamge, op kemiğe işinerse desem. Ot kigen, ot kigen kızın arkasında. Singil canım, seni hem toy kıldın, oğul oylatırdın. Ha seni hem arzı havasların var. Ha, ot kigen bu sen, ot kigen dur koyun. Doğru ki ya, opa. Mingeyen farkı yok. Ha, ot kese kızı uçun ot geledi. Lekin, köyü izi kurmuş mu? Asapları minge çıkıp gidi yaptı. Menga qarab, shu kinolarda zolim qaynanalarni ko'rib, ha bu qaynanalar ota-onangga aytgin, he olib kelsin, olib kelsin deb, ha toba. Ha sen bo'lsa, olib kelmasin desang ham olib kelaveradi ya. Hoy toba. Ha, nimasini aytasiz, opa? Boshim qotib qoldi. Hayya, qudala kelishgan. Yuring opa ichkariga. Ha, mayli, keling. Kırak bali. Selamun aleyküm, aleyküm aleyküm. Kirin. Yaxşı mısın? Sallar yaxşı mı? Yine kolumdu bala mı lan? Yaxşı mısın? Yaxşı mısın? Rahmet, rahmet. Sallarız yaxşı mı? O dedi yaxşı geldiğin. Rahmet, rahmet. Rahmet, kuzan bir kız, rahmet. Malik yapalım mı? Kim bor? Gulnoza? Kim bor? Hozir. Uydamisiz?
Voy. Assalomu alaykum Sayyor opajon. Yaxshimisiz? Keling opajon, kiring. Ha, mana keldik. Endi marhamat qilib siz ham pulimni bersiz. Voy, opajon, xudo xayringizni bersin. Jahl qilmang. Menga qarang. Shuncha kutdik, yana qancha kutish kerak? Erimda eshitadiganimni eshitib bo'ldim. Iltimos opajon, uyda qudalarim bor edi, mehmonlar bor. Baqir chaqir qilmang. Uyaltirmang deysizmi? O'sha tilla soat olib kelgan qudalar ziyolsin. Buyruq berishni bilishadi-yu, sizni qiynalib yurganingizni bilmasdan yana tilla soat olib keldi dedimi? Mana ko'rdingizmi? Qarz olib tilla soat sovg'a qilish oqibatini. Jonday qo'shningiz bilan sanamanga borib o'tirishibdi-yu. Jon Sayropa jon, xo'jayinimni ozgina mazalari yo'q edi. O'shanga bor pulni ishlatib qo'ygandim opajon. Mana uyaltirmang. Meni hech kim bilan hech narsa bilan ishim yo'q. Agar erim uyingizga chiqsa, janjalni kattasini ko'rasiz. Ana undan so'ng eringizni topib battar qochadi. Sizga bir hafta muhlat. 7 millionni qaytaring. Opajon. Bu nima degan gap? Qachon sen talab qilding? Shu eshitganlarim rostmi? Uzrim. Voy quda, bu nima degan gap? Sizni hech ham tushunolmay qoldim. Nima siz? Bizni nomimizni sotib qarz oldingizmi? A qachon men talab qildim axir? Men senga bu yo'qlarlaring yaxshilik olib kelmaydi deb ogohlantirgandim. Mana ko'rib turibsiz. Mana ahvol. Xudoy. Oy, Xudoy. Siz bezovta bo'ling. Sizga siqilish mumkin emas, Xudoy. Agar menga ishonsangiz, bu oltin soat olganini men bilmagandim. Men do'kondan kuyovimga charm kurtka olgandim. Mana bu aqlli. Bilmadim. Nimaga chirandi? Nimaga ishondi? Kimdandir qarz olib, shu mashmashalarni boshlab o'tiribdi quda. Sizlar meni molparast deb o'ylaysizlar. Aslida unday emas. Katta qizim Madinani ham tagli-tugli joyga uzatgan edim. Qaynanasi avvaliga hech narsangiz kerakmas. Faqat qizingizni bersangiz bo'ldi degan edi. Qop-qop badalarni bergandi. Men ahmoq, yaqqa tushib ishonibman. Undan keyin har bayramda qizimdan sovg'alar so'raydigan, talab qiladigan bo'ldi. Hali uni olib keling, hali buni olib keling. Olib kelgan sovg'alarimizni hech narsaga arzitmadi. Tashlab yuborishdi. Xizmatkarlarga berib yuborishdi. Qizginamga gapiraverib ko'zini umuman ochtirishmadi. Madina bechora shu narsalardan juda ham qiynaldi. Bu xuddi shu holat qizim Malikada ham uchramasin, takrorlanmasin deb yolg'ondan qo'shnimdan pul olgandi. Adamiz bu gaplardan umuman bexabar. Yuraklari betob. O'shaning uchun har xil yomon xabarlarni aytavermaymanda. Onasi nimalar deyapsan o'zi? Katta nabiramni uyida chiqishtirishmaydi. O'shaning uchun Biloliddinni har doim o'zim bilan olib yuraman. Xo'sh. Xudo. Endi gap bo'ldoq. Quda, siz
chinakamiga pirba davlat midasi to'q ko'zi to'q insonlar ekansiz. Men sizlarda insonlar bilan quda bo'lganimdan Allohga shukrona aytaman. Sizdagi qudalarni qiynamaydigan qudalar ko'paysin. İnsofni har birimizga bersin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Sizga rahmat. Sog' bo'ling, Xudo. Sog' bo'ling. Tillolarga burkanib ketibsizmi? Ha, endi siz doğruyiz-a. Tillolarga burkanamanda, rejonisi boringizga shukr. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar. Kelib qoldinglarmi? Yaxshi bo'lib keldinglarmi? Ha, yaxshi. Va alaykum assalom. Yaxshi tursizlarmi? Barcha rahmat. O'zingizlar yaxshimisiz? Yaqinda bu bo'lar ekansiz. Voy. Men esa ota. Yo'q. Voy, tabriklayman o'g'lim. Voy, iloyim umr bilan bergan bo'lsin, voy qizim. Baxtilarni bersin o'g'lim. Juda ham xursand qildinglar. Qizim, baxtli bo'linglar. Adajon, oyijon, mana ham sizlarga bitta xush xabarim bor edi. Voy. Bundan ham ortiq xush xabar bormi-kan onajonisi? Hayronman. Yosh kitobxonlar ko'rik tanlovida g'olib bo'ldim. Agar respublika bosqichidan o'tsam, Spark avtomobil g'olibi bo'laman. Voy, juda ham xursand bo'lib ketdim. Voy, baraka toping qizim. Yashang qizim, yashang. Rahmat otajon. Agar bilsanglar, asl boylik bilimda bolalarim. Ha. Sizlar o'qimishli bo'lsanglar, sizlardan tug'ilajak farzandlar ham kitobga mehrli, muhabbatli bo'ladi. Voy, endi qo'shaloq bayram bo'lar ekanda, ha? Ey, onajonisi, bayram bo'lsin, bayram. Qizim, endi qudalarimnikiga borganingizda albatta ayting. Adajonim aytdilar, bu safar sarf xarajatlarsiz bayram qilamiz ekan deydi. To'g'ri. Ha, deb o'ldirasdi. Kim bitta chiqarib chiqaringiz? Faqat kengfer piruba davlat emasda ko'zi to'q. Bir xil boylarning ko'zi och. Bu odamning ko'zi to'q. Mig'dasi to'q. Mig'dasi degan o'zbekcha o'zimizda gapirdim. Mig'dasi to'q ekan deydi-ku. Shunaqa ekan. Ko'zi to'q, bir xillarning ko'zi och, miydasi och bo'ladi. Churchinamni berdinglar. Ber. Hamma joyda o'sha qancha pul qatta pul kelsa ham to'ydim demaydi. Shunaqa boylar borki ko'zi to'q. Tushunyapsizmi? Shu ma'noda gapiraman. Bunday surib, sarmadi, bunday o'tirib oling dedi. Mag'rib o'tirib, mana o'tirib dedi, nima qildi? Shunaqa qiling deb aytdim. Yotib o'tirib demadim, deb nomingizni. Asal bilasizmi, asal bilasizmi? Hammasi yaxshi. Hozir gapiradiganmi? Gapiradim, bo'ldimi? Gaplashadim. Gapiradimi? Yo'q, mutlaq qoldim. Kimga taqasan? Kimga taqish kerak? Ovoz ketadimi, bo'ldi? Ya prosta nemoymi? Bo'ldi, nemoy, ketdik-a. Seni planing bormi? Bo'ldi. Seni planing bormi? Yaxshi. O'qishni 5 bo'lsa, ani ma de. Ani qizing, chaqiramizmi? Ana qara, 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 yaxshilarga axlab ket.